Assalomu alaykum azizlar. Yana qadam ko'rsatuvda birgamiz. Bugun biz jamoamiz bilan birgalikda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahriga keldik. Hech birimizga sir emaski, mana shu shaharga albatta bir marotaba bo'lsa ham kelgimiz keladi. Ko'rsangiz ko'zingiz quvnaydi-da. Mana bunday atrofingizni maqbaralar o'rab olgan. Ham tijorat, ham sayohat, hamda ziyorat deganlaridek, biz ham jamoamiz bilan bugun aynan mana shu Shahrisabz shahridagi maqbaralar bilan yaqindan tanishyapmiz. Ham sayohat qilyapmiz, hamda sizning e'tiboringizga yangidan-yangi ma'lumotlarni berishga harakat qilyapmiz. Shunday ekan, bizni kuzating va albatta ma'lumotlarga ham ega bo'ling. So'nggi yillarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlar shahar qiyofasini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqmoqda. Yangi qurilayotgan zamonaviy inshootlar, obod ko'chalar, go'zal mahallalar, kengayib borayotgan infratuzilma va yashil hududlar, bularning barchasi Shahrisabz shahrining nafaqat tarixiy, balki zamonaviy shahar sifatida ham rivojlanayotganligini ko'rsatib turibdi. Oqsaroy 1380-yil Amir Temur tomonidan qurilishi boshlangan, 1404-yil yakunlangan. 24 yil mobaynida Oqsaroy qurib bitkazilgan Amir Temur farmoni bilan bosh me'mor Muhammad Yusuf Tabriziy boshlaydi. Muhammad Yusuf Tabriziyning qo'lida bir kunda 30 mingta usta ishlagan va Oqsaroy 24 yilda qurib bitkazilgan. Hozir biz Oqsaroyda 100% dan atigi 4% qismini ko'rib turibmiz. 96% qismi bizga yetib kelmagan. Bu saroy shu darajada katta saroy bo'lganki, 7 iqlimda yagona bo'lgan. Bundan-da ulkan saroy yer sharida bo'lmagan. Oqsaroyda umumiy balandligi 72 metr balandlikda bo'lib, bizga saqlanib qolgani bugunda 40 metrga 38 metr qismi saqlanib qolgan. Yana aynan Shahrisabzda. Aynan shu Shahrisabzda qurilganning sababi ko'pchiliklar savol beradi. Nima uchun aynan Amir Temur Oqsaroyda Shahrisabzda qurdi? 7 iqlimda yagona saroyda, ya'ni saroyning peshtoqida agar bizning kuch-qudratimizga shubha qilsang, biz qurgan binolarga boqadigan yozuvni aynan Oqsaroyga yozdirdik. Chunki Amir Temurda bolaligi o'tgan joylar. Amir Temurda tug'ilgan yurti, ona yurti shu yurt. Shu uchun ham aynan o'sha Amir Temurda haykallarga e'tibor beradigan bo'lsak, Amir Temurda haykallari ham Shahrisabzda tik holatda qo'yilganligi, Samarqandda taxtga o'tirgan holatda qo'yilganligi, Toshkentda ot ustida qo'llarini ko'targan holatda turibdi. O'sha Amir Temurda otini oyoqlariga ham e'tibor beradigan bo'lsak, Toshkentda haykalda otini haykalda 3 ta oyog'i yerda, bu Amir Temurda 3 iqlim hukmdorligini bildiradi. O'sha 3 ta iqlimni egallaganligini va qo'li ko'tarilgan holatda bu Xitoyga qaratib turibdi. O'sha qo'l ostida birlashgan 20 ta davlat birlashtirgan, qo'l ostida birlashgan davlatlarni bildiradi. Har bir o'sha o'zining tarixi bor. Shahrisabz tarix va madaniyat uyg'unlashgan hudud. Ayniqsa bu yerdagi barcha obidalar butun bir tarix haqida mukammal tarzda so'zlayotganga o'xshaydi. Jamoamiz bilan birgalikda kezar ekanmiz. Ayniqsa bu yerning bahova joyligi, tabiati, havosi xuddiki mana shu maqbaralar bilan birlashib ketgandek, uyg'unlashgandek. Va uning ohangida go'zal o'zgacha bir tarovat, o'zgacha bir chiroy va albatta o'zgacha husn bag'ishlayotgandek tuyuladi. Bir 1403-yil Ispaniya elchisi De Gonzales Clavijo kelganda Oqsaroy haqida shunday deydi. 7 iqlimda bundan da ulkan saroy yo'q. Yer sharida bundan da ulkan saroy yo'q. Shu darajada kattaki, o'sha peshtoqini ko'rish uchun Nizomiddin Shomiy shunday yozadi-ki, o'sha Amir Temur davridagi tarixchi Clavijo peshtoqni ko'rish uchun 300 qadam orqaga yurib, keyin peshtoqqa qaradi. O'shanda ham peshtoqqa qaraganda, boshlarini ko'targanda boshidan deydi Ispaniya elchisi Clavijoning shlyapasi yerga tushib qoldi deydi. Qarang-da. Bunday qaraganda endi shlyapa tushmaydi. Tik qaragan. Shunday tik o'shanda 300 metr peshtoqdan uzoqroqqa qaraganda. Shu darajada keltirib o'tiladi.
bo'yi o'ziga qandaydir tortuvchi sir sinoatga ega ekanligiga yana bir bor amin bo'ldim. Har safar kelganimizda har bir yerni, har bir obidalar haqida boshqacha, umuman bir-birini takrorlamaydigan sir asrorlarga duch kelyapmiz. Har bir hududni kashf qilayotgan paytimizda mana shunday ziyoratgohlar, mana shunday turizm salohiyatiga hissa qo'shayotgan joylarni ko'rib, nafaqat faxr tuyg'usi bo'ladi. Ichimizda allaqanday hislar turtib, bo'rtib chiqqanday bo'ladi. Savol tug'ildi menda. Mana shu obidalarimizni yuz qismida yozuvlar tushirilganda, buning mazmuni, mohiyati bilamanki, bu yerda tub ma'no bor. O'ziga yarasha ma'no bilan aynan mana shu obidalarga yozuvlar tushirilgan. Bu bejiz emas deb o'ylayman. Buni o'zini tarixi bor. Har bir yozuv siz aytgandek, har bir yozuv, har bir belgini alohida tarixi bor. Bu bitta kichkinagina yozuv shaxsining o'zi bir dunyo tarix desa bo'ladi. Bu yerda Amir Temur farmoni bilan Oqsaroyning kirish qismida 18 metr uzunlikda aylanasida eski Kufiy xatida, Nastaliq Surs xatida ishlatildi. Podshoh Allohning yerdagi soyasidir degan yozuv 18 metr uzunlikda aylanasida yozilgan. Aynan bu qismda ham, mana bu qismda ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda yana Fath surasi, Baqara surasi, Zumar surasi, Qur'ondan oyatlar va suralar Oqsaroy yuzida to'la shaklda tushirilgan. Bu yerda jamiki yer osmon Allohnikidir, mulk sultonniki, sulton Allohniki degan so'zlar keltiriladi. Qanchalik bir mazmunga ega, mohiyatga ega so'zlar. Bu yerda payg'ambarimizning muborak ismlari ham to'la shaklda tushirilgan. Sof arab tilida Alloh so'zlarini ham ko'rishimiz mumkin. Mana to'g'riga e'tibor beradigan bo'lsak, mana to'g'rida 3 ta kolsa bor, yashil. O'sha Amir Temur bayrog'ida ham 3 ta kolsa bo'lgan. Bu yerda yashilni ichida qarasangiz, sof arab tilida Alloh so'zini ko'rishingiz mumkin. Har bir doiraning ichida 3 ta Alloh bor. Pastida esa payg'ambarimiz ismlari yozilgan. Shu darajada menimcha shuning uchun ham asrlar o'tsa-da saqlanib kelyapti bu. Bunda bir nima bor? Shunda yana bir bu yerda tarix borki, ko'pchiliklar Oqsaroyga kelganda unga e'tibor bermaydi. Mana Amir Temur taktikasi shunday bo'lganki, bir narsa ikkinchi marta qayta takrorlamagan. Na u jangda bo'lsin, na harbiy taktikada, na qurilishda, inshootlarda. Mana bu saroyimizda bor belgi bu yoqlar mana bunda qayta takrorlanmaydi. Mana bunda bor belgilar bunda qayta takrorlanmaydi. Buni bir anonda ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda mehrob bor, mana islomiy. Bunda islomiy, unda esa taxt simon. Bunda mayda gul, bunda katta gul. Buni bu yerda oq plus bo'lsa, bunda qora plus. Qarang, bir-birini qaytarmaydi. Bulardan bir o'zining tarixi bor, shu darajada mukammal. Har biri tarixi haligacha ko'p sirlari o'rganilmagan, bizgacha ko'p yozuvlar hali o'qilmagan. Bu yerda shu darajada mukammal. Aynan mana shu Shahrisabz shahrida olib borilayotgan ishlar, yangilanishlar, o'zgarishlarni keng jamoatchilikka yoritish maqsadida kelganmiz va hozir biroz jamoamiz bilan sayr qilaylik degan maqsadda mana shu yerga keldik va shu bahona shuncha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Buni albatta tomoshabinlarimizga ham bu qiziq. Siz aytgandek, buni ochish uchun, sir sinoatiga borish uchun, yetish uchun ancha izlanishlar kerak bo'ladi. Buning uchun esa olimlarimizga kuch-quvvat bersin deymiz. Olimlarimiz mehnati bilan albatta yuzaga chiqadi, sirlar ochiladi va bizga ham bir o'rnak, bizga ham bir foydali, manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Jamoamiz bilan kezar ekanmiz. Hali bu shaharda ochilmagan sirlar, berilmagan ma'lumotlar juda ko'p. Albatta biz bilan birga, bizning ko'rsatuvimizga hamroh bo'lsangiz va shuningdek O'zbekiston tarixi telekanaliga oshno bo'lsangiz, bir-biriga o'xshamagan yangidan-yangi ma'lumotlarga ega bo'lib boraverasiz. Chunki tarixsiz kelajak yo'q.
mana bu ko'rib turgan buyoqlarimiz ham Amir Temur davridagi buyoq bo'lib, Amir Temur ko'rgan buyoqni mana bugun kelib ko'rib turibmiz. 700 yil o'tsa-da ochiq osmon. Biz ham ko'rib turibmiz. Mana qarang, 700 yil o'tsa-da ochiq osmon ostida, quyoshda, suvda, yomg'irda ranglari o'zgarmaydi. Amir Temur davrida qanday bo'lsa, o'shanday holatda, asl original holatda saqlangan. Hozirgacha butun dunyo olimlari yig'ilib texnika rivojlangan davrda haligacha buyog'ining tarkibi aniqlangani yo'q. Shuncha asr o'tsa ham hech o'zining tabiiyligini yo'qotmaganligi sirini topisha olmagan hali. Shunday haligacha topilmagan. Lekin olimlarimiz tomonidan o'rganilmoqda. Mana bugun 50 yillik, 60 yillik, 70 yillik buyoqlar chiqyapti, lekin haligacha aniqlangan yo'q. Shu darajada mahobatli. Oqsaroyda shu darajada belgilar, o'sha Amir Temur davriga tegishli yozuvlar, o'sha belgilar borki, har biri alohida tarix haqida so'zlaydi. Buni Oqsaroy yuzida ham ko'rishimiz mumkin. Oqsaroyning 32 metr qismi bizgacha yetib kelmagan, tepa qismi o'sha urushlar munosabatida yillar davomida qarovsiz qolganligi Oqsaroyda mana bizgacha shu xaroba holatigacha yetib kelgan. Bugun qadimiy obidalar atrofida amalga oshirilayotgan obodonlashtirish ishlari, zamonaviy xizmat ko'rsatish tizimi va albatta turistik infratuzilma shaharning xalqaro nufuzini yanada oshirmoqda. Hozirgi kunda Oqsaroyga juda katta e'tibor bera boshlandi. Hozirgi sayyohlarning oqimi juda ko'p. Shahrisabzda aynan shu Amir Temur tug'ilgan yurtni ko'rish va orzusi va Oqsaroyni ko'rish. Hozirda 7 yoshdan 70 yoshgacha butun dunyodan keladigan insonlar aynan shu Oqsaroyni ko'rish uchun keladi. Chunki bu shu darajada dong'i butun dunyoga taralgan. Butun dunyoga taralgan bu dong'i. Shu uchun bir afsonalarga aylangan o'z davrida. Where from? Germany. Germany. Guten Tag. Siz qaysi mamlakatdan keldingiz? Men O'zbekistonga Germaniyadan keldim. Guten Tag. Siz nemis tilini bilasizmi? Ha, ozgina nemis tilini bilaman. Shahrisabz sizga yoqdimi? Juda ham yoqdi. Ayniqsa havosi, muhiti, tarixiy esa meni doimo lol qoldirgan. Odamlari samimiy, qalbi toza. Necha kun bo'ldi kelganingizga? 6 kun bo'ldi. Yana Termiz, Xiva, Buxoro shahriga boramiz. Bu yerning taomlari qanday? Yoqdimi sizlarga? Ha, menga yoqdi. Boshqa davlat taomlariga o'xshamaydi. Mazasiga gap yo'q. Bu sayohat qancha davom etadi endi? Yuqorida aytgan shaharlarni tomosha qilib, Italiyaga borishni mo'ljalladik. O'ylaymanki, Italiya ham O'zbekistondek bizni hayratlantiradi. Chunki O'zbekistondan taassurotlarim juda katta. Oilam bilan kelganman va albatta yana kelaman. Rahmat, salomat bo'ling. Nice meet you. Nice to meet Thank you. Thank you. Shahrisabz shahrida turizm sohasiga qaratilayotgan katta e'tibor ham muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki Shahrisabz shahri butun dunyo e'tirof etgan tarixiy shaharlardan biridir. Bu yerda mana shunday hozir tarixchilar topolmayapti. Bu yerda shamol bor. Shamol yozda chillasida ham to'xtamaydi. Aynan shu Oqsaroyda oldida shunday shamol borki, o'sha afsonalarga aylangan bir tarixiy voqealarki, Amir Temur deydi, bu yerga deydi 7 ta qo'yni ilib bir hafta saqlagan deydi. O'shanda deydi qo'ylar qurtlamagan, qurt tushmagan. Chunki bu yerda pashsha turmaydi. Bu yerda o'zining shamoli bor, sovug'i bor. Mana bu yerga kelganlar. Chivin pashsha bo'lmaydi Yo'q, bu yerda. chivin pashsha bo'lmaydi. Bu yerga keladigan sayyohlar aytadiki, mana ko'p mana biz shu yerda ishlaganida kuzatamiz. Shu yerda toza havo borligini ham sayyohlar ham his etadi. Bu yoqqa o'tganda havo uncha yo'q, lekin aynan shu Oqsaroyda oldida havo bor. Nima uchun hozirgi kungacha tarixchilar topolmayapti? Nima uchun Oqsaroy qal'aga yaqin qilingan? Va orqamizdagi qal'a Oqsaroyga umuman aloqasi yo'q. Bu Shahrisabzda mudofaa devori, mudofaa chizig'i hisoblanadi. Balandligi 12 metr, eni 6 metr, tepasi 2,5 metr bo'lgan Amir Temur davrida. Aylanasiga Shahrisabzni to'liq o'rab olgan aholi shu qal'ani ichida yashagan. Voy, 24 soat mobaynida qal'ani tepasida ot arava bilan yuradigan yo'l bo'lgan va har 100 metrda askarlar bo'lgan. O'sha davr tarixchilari juda bo'rtiradi, lekin tarixda ham haqiqat bor. Amir Temur davrida hattoki qushlar ham Amir Temurda ruxsatsiz uchib o'ta olmasdi devordan deydi. Mana qarang, o'sha davrda shu darajada mustahkamligini, o'sha qal'a devorlari ham mustahkamligi, kuchli qurilganligini aytib o'tadi.
biz jamoamiz bilan tasvirga olish jarayonlarida shunday bir ma'lumotga ega bo'ldikki, mana shu qayrag'och 60 yildirki hech qanday ozuqa olmasdan, suvsizlanmasdan mana shunday holatda insonlarga xizmat qilib va albatta mana shu Oqsaroyga ko'rk berib turibdi desam hech mubolag'a bo'lmaydi. Qayrag'ochni ekilganiga 50 yil bo'libdi. Mana uni o'sishlarga ham e'tibor bersangiz, yalpoq tarzda. Bu qayrag'och ham ma'lum bir nima deydi, mazmun mohiyat kasb etadi. Aynan mana shu yerda ekilgani va bunaqa tarzda, ya'ni shakl shamoyili ham yalpoq tarzda. Shunday. Mana bu oyoq ostimizdagi toshlar ham bu na suv o'ziga o'tkazadi, na o'zidan suv chiqaradi. Mana bu daraxtimiz ham suv ichmaydi. E'tibor beradigan bo'lsangiz, tayyib ona qilingan, na bu havo oladi, na bu suv ichadi. Buni o'zini tanalaridan yig'ilgan suvlar bilan oziqlanadi. Bugungi davr tili bilan aytganda, o'sha davrda konditsioner, ya'ni sovutgich xizmatini bajargan. Juda ham qiziq, shu joyiga e'tibor qaratdim. Aynan mana shu qayrag'och suv ham ichmaydi. Bunga ya'ni ozuqa berilmaydi. Berilmagan holatda o'zini o'zi suv bilan ta'minlab, o'zini o'zi o'sha suvga bo'lgan chanqoqligini qondirgan holatda mana shu yerda 50-60 yil davomida mana shunday o'z holini, asl holini yo'qotmasdan insonlarga xizmat qilib kelyapti. Chunki buni tagiga ostida juda ko'p odamlar o'tiradi, shu yerda salqin, toza havodan bahramand olishadi. Haqiqatan ham mana shu yerda qandaydir bir mayin shabada bor. Ya'ni masalan qattiq shamol, bir yoqimsiz shamol bo'ladi-ku, lekin bu yerda haqiqatan hozir his qildim. Shunday boshqacha shamol. Mana shu darvozadan kirib kelishim bilan shunday holat. Shahrsabz shahri bu o'tmishdan kuch olgan va kelajak sari dadil borayotgan shahar. Bu yerda har bir islohot inson hayotidagi o'zgarishga, har bir bunyodkorlik esa ertangi kunga bo'lgan ishonchga aylanyapti. Amerikadagi Oq uy, Toshkentdagi Oqsaroy singari bu ham diplomatik aloqalar o'rnatadigan, butun dunyo podsholari, elchilari yig'iladigan joy bo'lgan. Amir Temur 22 ta davlat hukmdorini aynan shu Oqsaroyda yig'ib qurultoy o'tkazmoqchi edi. O'sha Xitoy imperatoriga maktub yo'llaydi, Xitoy imperatori kelishdan bosh tortadi va bu qurultoy to'xtatiladi. Lekin shu darajada bu mahobatli saroy bu yerda o'sha Ismoil elchisi Klaviyxon Xitoydan 1303-yil Amir Temur, aynan o'sha Amir Temur haykalining o'rnida Amir Temurning taxti bo'lgan. Shu uchun ham haykal 96-yil aynan aynan shu yerga qo'yilgan. Endi haykalga ham e'tibor beradigan bo'lsak, Amir Temur bobomiz haykallariga ham u yoqqa qarab turibdi, Oqsaroyga teskari holatda turibdi. Teskari holatda turganining sababi bizdan hozir 1 kilometr uzoqlikda Amir Temurning otalari Muhammad Tarvay Bahodir Barqul va ustozlari, birinchi ustozlari, birinchi pirlari Shayx Shamsiddin Kulol Amir Temurning oldi taraflariga dafn etildi. Agar 96-yil haykal bu yoqqa qaraganda edi, ustoziga orqa berib qolardi va ustoziga nisbatan hurmatsizlik bo'lardi. Ko'pchiliklar so'raydi, nima uchun haykal Oqsaroyga teskari holatda qo'yilgan? Oqsaroyda oldi u yoqmi yoki bu yoqmi? O'zi aslida biz hozir mana Oqsaroyda oldi tarafda turibmiz. Oqsaroyda orqa taraf u yoq bo'lib, asosiy binolar ichkarida bo'lgan. Asosiy binolar ichkarida bo'lgan. Shu darajada mahobatli saroy bo'lganki, endi Klaviyxon bir so'zlarda tarixchilar tomonidan yoziladiki, Oqsaroyning deydi kirish darvozasi 72 metr balandlikda bo'lsa-da, asosiy bino oldida 72 metrlik darvoza hech narsa emasdi deydi. Bunday qarasa Oqsaroy deysiz, bizgacha 4% qolgan 96% bizgacha kelmagan saroy. Shu 4%ni o'zi ham juda ham mahobatli. Millatimizning haqiqiy faxri, g'ururi bo'lib qoladi. Va avlodlarimiz ham buni albatta ardoqlaydi va o'zlari asrab avaylab o'sha tarixdan kelajak va ertaga ham albatta avlodlarimizga yetib boradi. Mana bizgacha haqiqiy san'at asari qolgan, bundan faxrlansa, jamiki Shahrisabz butun O'zbekiston faxrlansa arziydi. Dorut Tilovat majmuasi Shahrsabz shahridagi eng qadimiy va muqaddas hamda tarixiy majmualardan biridir. Ushbu majmua Amir Temur davri me'morchiligining eng noyob namunasi sifatida mashhur. Shuningdek, bu obida 14 va 15 asrlarda qurilgan bo'lib,
ilm va ma'rifatning asosiy nuqtasi bo'lgan. Majmua o'z ichiga masjid, madrasa va albatta mashhur ulamolar maqbaralarini o'z ichiga oladi. Kech tushmoqda. Shunga qaramay, turistlarning va keladigan mehmonlarning keti uzilmayapti. Ayniqsa shaharda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari inson qadrini ulug'lash g'oyasi bilan uyg'unlashib ketgan. Hozirgi kunda 152 nafar ishchi xodimlar bizda ish faoliyat yuritishadi. Asosan xotin-qizlar bizda ishlashadi. Yo'l transportlari qo'yilgan, fabrikaning ishchilarini tegin olib borib, tegin olib kelishadi. Transportlar qo'yilgan va issiq ovqat bilan ta'minlangan. Faqat yakshanba kun dam olamiz, 6 ish kuni ishlaymiz. Hamma bizga ishlayotgan xotin-qizlar o'zini ishini yaxshi ko'rishadi. Ishidan minnatdor, fabrikamizning shart-sharoitlaridan qoniqadi. Qilgan ishlarimizga qarab ishchilarimiz oylik maosh olishadi. Bizda asosan qilgan ishbay asosida ish to'lanadi. Qancha ko'p ishlab chiqarsa, shunga qarab oylik oladi. Mana shundan bizga asosan transportlarni, issiq ovqatlarni ta'minlab bergan, bir vaqtlari kelgan biza o'zimiz yonimizdan kelib ketgan biza. Bir vaqtlar kelgan o'zimizdan ovqat olib kelgan biza sherga. Hozirgi kunga ish qilib, hamma shart-sharoitlarimiz yaxshi. Ish maoshlarimiz vaqtida beriladi. Bayram kunlari, bayram tadbirlari o'tkaziladi. Bayram dasturxonlari qilib beriladi. Ko'p yillik ishlagan, yaxshi ishlagan ishchilarimizga va kam ta'minlangan ishchilarimizga moddiy tomonlama shunaqa yordamlar beriladi. 6 oyga eksportga chiqish rejalarimiz bor. Yaqin 6 oy orasida o'zimiz shu shaxsabizdan, o'zimiz shaxsabiz sadolik jamiyatdan o'zimizning nomimiz bilan eksportga chiqmoqchi biza. Endi bu yerdan olgan daromadimiz shaxsan men o'zimga kelayotgan bo'lsa, o'g'il o'qitaman, kontraktini to'layman. Uni yeyishi, ichishi, uyimdagi kommunal to'lovlarim bor, o'zimning ehtiyojlarim bor. Shunaqa nimalarga ishlatamizda. Shuningdek, Shahrsabz shahrida tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlar ham aholi hayotiga katta o'zgarishlar olib kirmoqda. Yangi ish o'rinlari, xizmat ko'rsatish sohasidagi o'sish, kichik biznes va hunarmandchilikka bo'lgan e'tibor insonlar turmushida o'z aksini topyapti desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Korxonani 1997-yil dadam boshlaganlar, tashkil qilganlar. Undan keyin mana biz hozir davom ettiramiz. Korxona ochilish sabablaridan asosiylari Qashqadaryoda asosan sigirlar ko'p, mahsulot xomashyo yaxshi. Avvaldan keyin Qashqadaryoning qishloqlari juda zo'r qishloqlar hisoblangan. Shular ko'p bo'lgan, sabab bo'lgan. Ham halol ish, qiyinchiliklar bor lekin sutda o'ziga yarasha. O paytlar ishlash qiyin bo'lgan. Men eslayman-da, yoshlik paytlarimiz svit o'chardi, gaz umuman yo'q. Juda qiynalib ishlaydilar. U narsa mahsulotni birinchidan sifatsiz chiqishiga ta'sir qiladi. Ikkinchidan narx-navosiga, har taraf yetkazib berishga qiyinchiliklar bo'ladi. Hozir Xudoga shukr zo'r hammasi. Svet, gaz, hech qanaqa muammo yo'q. Kanalizatsiya daj bo'lmagan. Shunday holatlarga, sharoitlarga ishlashgan ular. Endi hozir zo'r maza ishlayapmiz. 2012-yildan o'qish tugatib kelib, institutga tugatgandan keyin menga o'tdi. Hozir mana korxonamiz yiliga 2000 tonna sut qayta ishlaydi. 17 nafar ishchi xodim doimiy, keyin mavsumiy yana bir 8-9 ta har safar qo'shiladi. Mahsulotlarimiz sifati yaxshi, ichiga qo'shimcha inson organizmi uchun zararli nimalar chiqib ketganda yog'lar, har xil sut mahsulotlari qo'shiladi. Uni qo'shsangiz qandaydir shirin maza beradi. Shirin maza beradi. Lekin tushunmagan inson u haqida to'liq tushunchaga ega bo'lmagan inson yaxshi ko'rib yeyishi mumkin, lekin haqiqiy sutdan ozroq siz aytganingizdek achchiqroq maza bo'ladi. Keyin tabiiy sutga sirok juda uzoq bo'lmaydi-da. Bizlar mahsulotlar sirok kamroq bo'ladi. Sabab faqat sutdan qilingan. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak-da, sut mahsulotlarini tanlaguncha, olguncha. Hozir korxonamizda qishloq mahsulotlari, yogurt, smetana, qaymoq, sariyog', barcha sut mahsulotlar ishlab chiqariladi, qayta ishlaymiz va O'zbekiston bozoriga yetkazib yurmoqdamiz. Eksportga ham chiqardik-da, lekin bizlarni narx-navodan ko'ra boshqa davlatlar narxi arzon chiqyapti. Shuni hisobiga sal qiynalamiz sut mahsulotlariga. Sababi misol uchun Belarusiyada, mana shunaqa davlatlarda sigirlarga ozuqa arzonroq ham ko'p.
ularga yog'ingarchilik yaxshi bo'ladiki, shuni hisobiga u davlatlarni ko'proq boshqa davlatlar eksport bo'ladi bizanikiga nisbatan. Keyin mana Erondan keldi, arzon, xomashyo. Bizda sal qimmat. Sifat bo'yicha teng. Mana o'tgan yili arab davlatlariga eksport qildik mahsulotimizni. U yerda o'sha degustatorlar yeb ko'rib, haqiqatdan pishloq ta'mini sezdi ular. Bu sut qayta ishlab chiqarish seximizda 12 ta xodim ishlaydi. Oylik maoshlari yaxshi, qilib xotin qizlar ham bor, erkaklar ham bor. Ovqatlari, borib kelishlari hammasi ta'minlangan. Uni mukofot pullari ajratamiz baribir yaxshi ishlaganlarga. Jami o'zi boshqa korxonalarimizda bizlarni 120 dan oshiq odam ishlaydi. Bizlarga kichik korxonalarimiz soni ko'proqda. Mana sut qayta ishlash, suv ishlab chiqarish, keyin 210 lik zamonaviy bog'cha tashkil etganmiz. Klinika juda zamonaviy klinika. Mana bizlarda faoliyatimizda kamchiliklar bo'lmayapti-da. Shunday bo'lsa ham mana sektor rahbarlari, shahar hokimimiz, barcha rahbarlar dam-badam so'rab turishadi. Hech bo'lmasa odam jo'natib, qani nima kamchiliging bor, nima xizmat bor, nima yordamda turishibdi, rahmat sizlarga. Bugungi Shahrisabz shahri haqida gap ketganda faqat tarix emas, taraqqiyot, yangilanish va inson qadri haqida ham so'z ochiladi. Chunki bu shahar buyuk o'tmish va buyuk kelajakni birlashtirib turgan muqaddas maskanlardan biriga aylangan. Ha azizlar, har bir narsaning o'z me'yori va o'z hikoyasi va albatta o'z nihoyasi bor bo'lganidek, bizning safarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta xayrlashmaymiz. Yana ko'rishguncha Qashqadaryo, yana ko'rishguncha Shahrisabz deb qolamiz. Barcha hududlarga borish niyatdamiz. Chunki bizning hududlarimiz juda ham boy silsinoatga to'la. Aynan ana shu hududlar to'g'risida go'zal va betakror ma'lumotlarni mana shu bizning qadam ko'rsatuvimizda bilishingiz, ko'rishingiz va albatta biz bilan hamroh bo'lishingiz mumkin. Shunday ekan, siz bilan xayrlashmadik. Ko'rishguncha deb qolamiz. Omon bo'ling. Biz ketdik.